Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Bono Gamer va bugungi videorolikda men ikkita eng zo'r, eng mashhur mod, qurol modlarimni obzor qilaman. Sizlar esa kommentariya qaysi biri yoqdi, o'shalarni yozib ketinglar. Yana kanalimga obuna bo'lib, like bosinglar. Xo'sh, bu qurollarni menimcha videomda ko'rgansizlar, eski chiqqan videolarimda. Va yana eng mashhur birinchisi Tech Guns, ikkinchisi esa Modern Warfare. Xo'sh, endi sizlarga ko'rsatib chiqaman. Menga eng yoqadiganlari revolver ham yaxshi takoy. Sniper. Mana buni olamiz. Bu ham ikkita burov olibman. Ha, granatalar. Ha. Keyin sразу mana buni ham olaveramiz. Hoppa. Xo'sh, birinchi bo'lib granata с рукояткой tekshiramiz. Bum. Tiysa bo'ldi ekanda. Bironta maxluq ham, jonzotlarga ham sразу portlab ketadi ekan. Agar tiymasa kutib turish kerak ekan. Menimcha bundan ham shunaqa. Ay, bu sразу portlaydi. Adashibman. Snayper bo'lishi kerak-da buning uchun. Bu keyingisi AK. AKM. Снайперская винтовка. Бум. Бум. Бум, бум, бум. Такой revolver ham dahshatda, lekin uron qancha? 16 и 6dan 14 gacha ekan. Drabash. Drabash lekin ancha yaxshiroq deb o'ylayman mana. Hozirni takoy lekin. O. Dahshat lekin. O. Xo'sh, BFGning navbati keldi. Mana mana bu odamga otamiz. Bo'ldi. Va undan qurol qoldi. Ichida nechta patron bor? 3 ta. Uchalasi ham tegdi. Endi kerak emas. Keyin uchamiz. Mana shu nomi nima? Antigravit. Короче, qanaqadir uchadigan moslama. Mana shu kreativda uchishga yordam beradi. To'g'rimi? Ha? To'g'rimi? To'g'ri deb qo'y. To'g'ri deb qo'y. To'g'ri deb qo'y deyapman. To'g'ri deb qo'y. BFG portlaydi. Bum. Hozir lekin cho'ta bloklar yo'q qilmayapti-yu. Mayli, keyingilariga o'tamiz. Hozir. Shunda o'taydi. Bolalar, menimcha buni ikkita qismga bo'lsam kerak. Birinchisi mana bu Tech Gunsni ko'rsataman, keyin Modern Warfare. Shunga ikkala qismni ham maslahatim ko'ringlar. O mana bu ham lekin zo'r narsa. Keyin bronyadilarda mana военный. Yoki mana shu mana buni olsam ham bo'ladi. Защита. GM 0 deymiz. Endi tepaga uchamiz iloji boricha. O'lib ketmasam bo'ldi. Mana shiftni bossam mana shunga uchamiz. Salom. Qayer bor? Scar. Scar ha? Da. Ketamiz. Короче, o'zim ham bilmayman nima qilayotganimni. Ketdi. O, mana bu ham dahshat qurol. Mana buni olamiz. Mana bu yondiradiganni granatomet. Mana buni almashtiramiz. Dududun. O. Hello. Ты кто такой? Yo'q. Yaxshi uron ketkazar ekan. Oddiy bir pistoletda. 3 ta patron. Bandit. Пока. Hammasi bir xil qurolmi? Bunisi вообще quroli yo'q. Qurol deyman, patroni yo'q. O'qdan yetmadi ham afsuski. F90. F90 ni lekin uncha maslahat bermayman, nima? Qayta mana buni o'yinda olgan yaxshi. Bum. Bu. Oy chiqyapti, bu degan hozir moblar paydo bo'ladi. Shunaqa? Shunaqami? Assalomu alaykum. Sizda qanaqa qurol? Qurolingizni berib turing-da. Yomon, yomon. Orqadan. Bir yomonlik. Короче. Granata. Bir. Yana nimalarim bor? Mablag'larim bor. AUG mana bu pulemyot, огнемет. Va химзащитка olamiz. Keyin videoni tugatsak ham bo'ladi. Keyin bolalar ikkinchi qismini ham kutinglar. Ikkinchi qism bundan ham qiziq bo'ladi desam ham bo'ladi. Chunki bu yerda MK153 bor, dробовик bor. Mana qurol. Mana sizlarga spoiler. Такой qurollik. Joyiga qo'yamiz. Qani kim urushadi men bilan birga bir. Kelinglar birga bir bir. O'qatim. Mayli, hozircha atmang. Atmang, atmang. Atmang. Endi rol bilan ishlaysan вообще. Дробовик manga. Плюс дробовик.